بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. 5 vaqt namozlardan boshqa namozlar turlari haqida so'rabdilar. Bu katta mavzu. Qisqacha bir ishoralar berib o'tamiz inshaalloh. Masalan, tahajjud namozi, tahorat namozi, zuho namozi, ishroq namozi, istixora namozi, choshgoh namozi, hojat namozi. Bular qanaqa namozlar? Sunnatmi bular? Qaysi vaqtlarda o'qilinadi? Nimaga bunaqa nomlangan debdilar. Mana savolni oxirida zihnni o'tkir qiladigan namoz ham boramish, 4 rakat namoz ekan u. Yana uni shunaqangi bir ma'lum kayfiyatlari, ma'lum suralarda o'qilarmish, payshanba kuni o'qish kerak ekan. Shu gaplar to'g'rimi debdilar. Birma bir javob berishga harakat qilamiz bu masalalarga. Aslida mana o'zlari aytganlardek, Alloh bandalar zimmasiga farz qilgan ibodat namoz bu bir kunda 5 mahal namoz. Rasululloh hadisda aytganlardek, "Xamsu salovat katabahunalloh ala bani adam." 5 mahal namoz bor deganlar. Alloh bani odamga ana shuni farz qilgan. Endi undan tashqari sunnat namozlar bor. Har namozdan keyin yoki oldin masalan o'qilinadigan sunnatlar, ular asosan sunan ravotiblar, doimiy o'qiladigan sunnatlar 12 rakat. Rasululloh hadisda aytganlar, kim shu 12 rakatda bardavom bo'lsa, Alloh unga bir jannatda uy bino qiladi deganlar. Sunnatlar bular, ya'ni. Ularda alohida hukmini bayon qilgandik. Sunnatlar farzdagi nuqsonlarni to'ldirish uchun barpo qilingan namozlar. Ammo undan tashqari yana nafil namozlar shariatda joriy qilindi. Chunki bandani eng Allohga yaqinlashtiradigan narsa namoz o'zi. Bir sahobiy Rasulullohdan so'ragan, shuning uchun ham ya Rasululloh as'aluka murafaqataka fil janna. Jannatda siz bilan qo'shni bo'lishni so'rayman deganlarda aytganlarki, unda menga ko'p namoz o'qib yordam ber deganlar. Ya'ni namoz Allohga mana insonni yaqinlashtiradi. Shuning uchun har xil nafil namozlarni shariat belgilab bergan. Masalan, tahajjud namozi debdilar. Tahajjud hujud degan so'zdan olingan arab tilida. Hujud degani uyqu degani, tahajjud degani uyquni tark qilish degani. Inson kechasi bir uxlab turib, uyqudan turib yoki uxlamagan bo'lsa ham kechasi xufton namozidan keyin to bomdodga qadar bo'lgan vaqt hammasi tahajjud namozining vaqti deyiladi. Uxlab o'qiydimi, turib yoki uxlamasdan o'qib chiqadimi farqi yo'q. Hammasi tahajjud deyiladi. Tahajjud oxirini bir rakat vitr bilan tugatiladi. Ana bu tahajjud namozi. Tahajjud kechaning eng oxirgi bomdoddan oldingi qismida bo'lsa shu yaxshi. Chunki ana shunda Alloh taolo dunyo samosiga tushib insonlarga xitob qilib, kim mendan so'raydi, beraman, kim istig'for aytadi, kechiraman deb Alloh taolo nido qiladi. Ammo tahorat namozi nima debdilar? Bu Bilal radhiyallohu anhu dan kelgan rivoyatda bayon qilingan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Biloldan so'raganlar, "Men seni jannatda oyog'ingni ovozini eshitdim. Qanday bir amal qilasan?" deganlarda aytganlarki, "Qachon men tahorat qilsam, shundan keyin 2 rakat namoz o'qiyman" deganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, "Ha, mana shu amaling ekan" deganlar. Ana shu Rasulullohning iqrorlari bilan bu amal sunnatga aylanib qolgan. Ya'ni tahoratdan keyin 2 rakat namoz o'qilinadi. Go'yoki bu ham tahoratga bir to'ldirish uchun, undagi nuqsonlarni to'ldirish uchun qilingan ibodat. Ammo zuho, ishroq namozi debdilar, choshgoh namoz. Bu hammasi bitta namoz. Zuho, ishroq, choshgoh hammasi bitta namoz. Zuho degani shu kun chiqib qizigan paytda o'qiladigan namoz. Ishroq degani ham shu quyosh chiqqanda o'qiladigan namoz. Choshgoh degani ham shu quyosh chiqqanda o'qiladigan namoz. Hammasi bitta namoz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zuho namozini 4 rakat o'qiganlar. Eng ko'p o'qiganlari Makkaning fath kunida bir ulamolar aytishganki, 8 rakat ham o'qiganlar. Ammo istixora namozi, istixora degani arab tilida yaxshilikni talab qilish degani. Ya'ni inson bir ishni yaxshimi, yomonmi bilmay qolsa, Allohdan shuni yaxshiligini so'raydi. Jahiliyatda bir odatlar bo'lgan. Alloh bu odatlarni bizga bekor qilib, undan yaxshisini bergan. O'zimizda haligacha shunaqa odatlar bor, topishmoq odatlar go'yoki. Ya'ni insonlar bir ish qilmoqchi bo'lsa, shu ishni qilsammikan, qilmasammikan degan shakka tushib qolganda bir idishga masalan ikkita qog'ozni solishgan.
biriga shuni qilaman degan yozuvni yozib qo'yadi, ikkinchisiga shuni qilmayman degan yozuvni yozib qo'yadi. Keyin shuni idishga tashlaydi-da, idishni qopqog'ini yopib aralashtiradi-da, keyin qo'lini solib shu bittasini oladi. O'zimiz tildagi go'yoki bu lotareyaga o'xshab ketadi, ya'ni. Shuni bittasini oladi, qaysi bo'lsa keyin shu qilish kerak degan yozuv bo'lsa qiladi. Qilmaslik kerak degan yozuv bo'lsa qilmaydi. O'zicha shu bilan endi shu yaxshiligini aniq bo'ldi mana deb o'ylaydi. Aslida bu ahmoqlik, o'zini o'zi aldash bu. Tasodif bu, ya'ni. Alloh bizga mana shundan bir yaxshi narsani berdi. Bir ishni qilsammikan, qilmasammikan degan shubhaga tushib qolsak, Allohdan ikki rakat namoz o'qib yaxshiligini so'raymiz. Yaxshi bo'lsa shuni menga qilishga tavfiq bergan, yomon bo'lsa shuni qilishligimni meni to'xtatib qo'ygan deb Allohdan so'ralinadi. Ana shu istihora deyiladi. Bu namozlar hammasi mana sunnat nafil namozlar. Ammo mana savolda oxiridagi narsa mana bu zihin namozi degan gap, bu mutlaqo biz bilmaymiz bu narsani, shariatda yo'q bu. Na Qur'onda, na sunnatda, na biror ulamolar so'zida ham eshitmaganmiz. Payshanba kuniga unaqa degan namoz, zihin uchun o'qiladigan namoz degan gap yo'q. Hojat namozi bor. Hojat namozi degani inson nima ishga hojati tushib qolsa, bir ikki rakat namoz o'qib Allohdan so'raydi. Ey Robbim, meni shu ishga hojatim tushib qoldi, shuni menga bergin deydi. Ana bu hojat namozi deyiladi. Buni albatta o'sha qaytarilmagan vaqtlarda o'qiydi, lekin buni hech qanaqa ma'noda zihinga xoslangan joyi yoki payshanba kuniga xoslangan joyi yoki palon-palon suralarda o'qiysan degan joyi yo'q. Vallohu alam.